Hurmatli teletomoshabinlar, biz yuqorida shakar haqida ma'lumotlarni sizga taqdim etdik va hozir ayni lavha efirga tayyor turibdi. Birgalikda tomosha qilamiz, marhamat. Jahon bozorida kuchli raqobat shakllangan bo'lib, ishlab chiqarilgan tayyor mahsulotga xaridor topish, tabi nozik iste'molchilarning talabini qondirish oson kechmayapti. Buning uchun ishlab chiqarish jarayonlariga sifatni boshqarish tizimini tatbiq qilish, mahsulotni xalqaro standartlar talabiga moslashtirish taqozo etiladi. Bu jarayonda O'zbekiston texnik jihatdan tartibga solish agentligi mutaxassislari tadbirkorlik subyektlariga, sanoat korxonalariga amaliy yordam ko'rsatayapti. Agentlikning tashabbusi bilan navbatdagi press-tur mamlakatimizda yirik korxonalardan biri, Angren shakar zavodida tashkil qilindi. Qayd etilishicha, mazkur korxonada xalqaro sifat tizimi talablariga mos xomashyo kirib kelishidan boshlab so'nggi bosqich shakarni qoplashgacha bo'lgan jarayon avtomatik boshqariladi. Korxonaning laboratoriyasida ishlab chiqarilayotgan mahsulotning tarkibi 35 ko'rsatkich bo'yicha nazorat qilinadi. O'lchov vositalari, tosh, tarozilar muddatida davlat qiyoslovidan o'tkazilmoqda. Tadbir ishtirokchilari texnologik bosqichlarni kuzatishdi, mahsulotni saqlash, yuklash jarayonlarini ko'zdan kechirishdi. Press-tur doirasida O'zbekiston texnik jihatdan tartibga solish agentligi vakillari xalqaro sertifikatlashtirish kompaniyasi SGS mas'ullari hamkorligida Angren shakar zavodi mahsulotiga qo'yilgan talablar bo'yicha xalqaro ISO 9001 va FSSCO 22000 sertifikatlarini topshirdi. Bu standartni butun dunyoda tan olinadi. Bu standartni joriy qilish shu korxonada haqiqatdan oziq-ovqat xavfsizligi tizimi to'g'ri yo'lga qo'yilib, ta'minlanganini bildiradi. Hozir ushbu standartga o'tayotgan korxonalar soni 1000 dan ortdi. Hozir eksportyor korxonalarimizga investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi huzuridagi eksport rag'batlantirish agentligi tomonidan ushbu standartni olishda amaliy yordam berib, ya'ni ketadigan xarajatlarni 100% qoplab berilyapti. Oziq-ovqat xavfsizligi tizimi to'g'ri yo'lga qo'yilganini ko'rsatuvchi mazkur sertifikat korxona mahsulotlarining nafaqat mahalliy balki jahon bozorida ham turdosh kompaniyalar mahsulotlariga nisbatan ustunligini ta'minlaydi. Bunday chora-tadbirlar mahalliy sanoat korxonalarining mahsulotlari sifatini yaxshilaydi, davlatimizning eksport salohiyatini yanada oshiradi.